Bizda mana yangi model, yangi ikkita фура mashina mana. Xudo xohlasa, hozir olib boramiz. Mana. Таможня da, tarkiblarda ishlash qiyin juda ham. Mana bizda, xudo xohlasa, ikkita склад ga boramiz, xudo xohlasa, unpacking, tushirishlar, hammasini joylab boramiz. Yangi modellar, yangi narxlar, xudo xohlasa, sezonga biz tayyormiz. Bu do'stlar, xudo xohlasa, bu yog'i chiki-chiki okey bo'ladi. И hozir bizda mana hozir прямой efirimiz yangi склад imizdan, mana unpacking ketyapti. Jonimdan, jonimdan. Ah. Mana bizda shunaqa tayyor holatda keladi. Холодильник lar bizda yig'ilmaydi. Xitoy zavoddan keladi. Bu yangi zavod, yangi brend. Xudo xohlasa. Yana, yana, yana. Ey, ketdik, nari склад ga olib kelinglar, klient kelyapti. Men sizni tushuntiraman. Tushuntiray. Man modelni qarasangizchi endi, man modelni chiroyliligini qarasangizchi, savatlarni qarang. Ruchkalari, qo'shimcha bu yoqqa o'rnatiladi, oynalari boshqa sifat, boshqa качество. Qoyil. Qoyil. Bu yoqda oynali, bu yoqda bu. Bu yoqda turishini qarang, chiroyliligini qarang. Qaysi biri yoqdi? Qorasimi, bunisimi? Ha, jonimdan. Menga bu ham yoqdi. Lekin chiroyli ekan mana.